Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Bugun nimaga bir xil odamlar semirib ketadi, bir xil odamlar qaddaraso bo'lib chiroyli yashashadi degan savollarga javob beramiz. Bugungi 2-chi sonli video treningimiz psixologik ozish yoki men ham ozaman degan kitob asosida 11-chi saboqni muhokama qilamiz. Hurmatli do'stlarim, inson har bir lahzasida, har bir onida o'zini baxtli, qoniqqan, o'zidan, o'zgalardan, dunyodan lazzat olgan holatda yashasa, albatta uning miyasi ham, tanasi ham sog'lom bo'ladi. Nima qilish kerak degan savolga bugun javob topamiz. Aytaylik, mana sizni miyangiz. Miyaga tashqi dunyodan ma'lumotlar kelmoqda. Tashqi dunyodan kelgan ma'lumotlar shunchalik rang-barangki, bittasi sizni stress holatiga solsa, bittasi sizni hayotingizni yakson qiladigan ma'lumotlar bo'lsa, organizm o'zini kuchsiz, baxtsiz sezishni boshlaydi. Mana shu joyda organizm hayotdan lazzat topgan, men yashashim uchun hayotdan shukrona topgin deb sizga o'z murojaatini qiladi. Mana shu holatda murojaat qilganida qayerdan bo'lsa ham lazzatlanish gormoni endorfinni topishni taklif qiladi sizning miyangiz, sizning organizmingiz. Demak, tashqi dunyodan kelayotgan ma'lumotlar sizga yoqmayapti. Sizni hayotingizni jahlga, g'azabga, xurlanishga sabab bo'lmoqda va sizda agressiya gormonlari, jahl gormonlari ishlab turibdi. Mana shu joyda organizm stressni yo'q qilish uchun boshqa yo'l qidiradi. Kimdir alkogolizm bilan miyadagi lazzatlanish joyini alkogolizm bilan, kimdir esa nikotin bilan, yana kimdir internetga qaramlik bilan lazzatlanish makonini to'ydiradi. Ba'zi holatlarda esa bu stressdan qutulish uchun organizm ovqat bilan lazzatlanishni o'ziga kasb qilib oladi. Ovqat yegan paytida organizmda leptin va grelin degan moddalari aslida asosiy rolda o'ynashi kerak. Aytaylik, sizning ovqatlanishingizga mas'ul bo'lgan gormonning oti leptin va grelin deyiladi. Bular xuddi sizda ovqatlanishingizni to'xtatuvchi, qorningiz ochib ketganda esa ishtahani ochiruvchi gormon hisoblanadi. Endi mana shu gormonlar o'z ishini qilolmasdan organizm endorfinni tanlaydi. Ya'ni endorfin bu lazzatlanish gormoni. Agar siz mana shu sistemada yashaganingizda leptin va grelin gormonlari sizni ovqatlanish tartibingizga mas'ul bo'lar edi va siz ovqatni lazzatlanish uchun emas, hayotdan qoniqishga ishlatish uchun emas, u talabingizni qondirish uchun, ehtiyojingizni qondirish uchun, yashashga kuch berish uchungina ovqatlanish jarayonini saqlar edingiz. Inson lazzatlanish uchun maza qilib ovqat yevasak, to'yib bir ovqatlangim kelyapti deganingizda leptin va grelin gormoni ishlamasdan uni o'rniga endorfin ishlaydi. Yana ye, hayotdan zavq kerak, yetmayapti organizmga deydi. Organizm uchun baribir siz hayotdagi
стресстен башка жол менен кутулуп лептин ва грилин боюнча жашайсызбы? Яки hayotda kelayotgan stresslaringizga endorfinni saylaysizmi? Organizm uchun baribir bo'lib qoladi. Uning yashash uchun, o'zini saqlab qolish uchun bitta yo'li bor. Organizm hayotdan zavq olib yashashi kerak. Shunda ovqatni tanlaydi. G'azab, qo'rquv, hayajon, xavotir, vahima paytida organizm ko'p ovqatlanish boshlaydi. Boshqacha aytganda, hayotidagi paydo bo'lgan muammolarni, baxtsizliklarni inson yeydi. Aroq bilan qo'shib ichadi. Bu insonlarning ko'pchiligi og'ir stressga bog'liq ish jarayonidan, tungi navbatchilikdan keyin do'st yorlari bilan o'tirib, ovqatlanib, endorfin paydo qilib, lazzatlanib o'tirib ovqat yeydi. Juda ko'pchilik insonlar kechqurun qorni ochib ketadi. Miyasi stress holatini o'ylasa bo'ldi. Ovqatlanishga hujum paydo bo'ladi. Bu ba'zan farzandlarni yoshligida ovqat va lazzatlanish, ovqat va hayotdan qoniqishni qo'shib tarbiyalaganligingiz oqibatida ham bo'lishi mumkin. Ya'ni, agar mana shu ishni qilsang, senga shokolad olib beraman. Agar mana shu ishni bajarsang, senga tort olib beraman. Kelinglar mana shu ishni qilaylik. Undan keyin mazza qilib ovqat yeymiz deb insonning hayotdagi biron-bir og'ir tashvishni, muammoni yechishini ovqatga boylab qo'ygan tarbiyaviy yo'li ham, noto'g'ri tarbiyaviy yo'li ham bunga sababchi bo'lishi mumkin. Hurmatli do'stlarim, ovqatga qaramlik degan tushuncha avvalo ruhiyatni muammosidir. Inson o'zini ijtimoiy hayotdagi muammolarni yechishga qiynalganda, kuch topolganda, yo'l topolmaydi va stressga tushadi. Hayotda ko'rganmisiz sumo urushini? Yaponlarni katta vaznli o'sha sportini. Bu bekorga qilinmagan bu sport. Bu sportni ko'rib falsafasini tushunmaymiz go'yo. Endi xos tushuning, nima uchun sumo sporti sport darajasida insonlarga ko'rsatiladi, taqdim etiladi. Ya'ni katta tanaga urilayotgan muammo uni tanasini kattaligidan yoqib-yoqqa qishitira olmaydi. Insonning ham hayotida muammo ko'p va uni yecholmasa, ko'p muammo yomon emas. Uni yecholmaganligini tan olgan yomon. U mustahkam bo'lish uchun semiradi. Ana shu muammolarga ovqat yeb dosh beradi. Ya'ni muammo uni ko'mib tashlamasligi uchun ovqat yeb yog' bilan ko'madi. Aslida muammoni ko'moqchi bo'ladi. Lekin muammo bilan o'sha muammosi bor insonni, ya'ni o'zini yog' bilan ko'madi inson. Stressni yengish uchun odamlar ovqatlanish orqali lazzatlanish yo'liga o'tishadi. Faqat ba'zi bir turdagi ovqatlarni tanovul qilib, oqibatda ularning ta'siriga o'rganib qoladi. Ovqatga qaramlik boshlanganida boya aytib o'tgan grilin va leptin gormoni ishlamay qoladi. Paraliz shol bo'lib qolgan. O'rniga endorfin ishlaydi. Tanada yog' hujayralari qanchalik ko'p bo'lsa, to'yganlik hissini
tuydiradigan mana shu gormonlarni ishlab chiqarishi shunchalik buzilgan bo'ladi. Ovqatlanish xulq-atvorini buzilishi semizlikka qo'yilgan ikkinchi qadamdir. Ya'ni semizlik bu kasallik. Semizlik kasalligini birinchi bosqichi bu ovqatga qaram bo'lish. Ikkinchi bosqichi ruhiy buzilish, ruhiy xulq-atvorni buzilishi. Va uchinchi etapdagina semizlik paydo bo'ladi. Semizlik og'ir kasallik. Men tushuntirib o'tdimmi? Modda almashinuvining tubdan izdan chiqishi. To'yganlik hissini tuyolmaslik. Ishtaha doimo ochiq bo'lishi. Tanadagi modda almashinuvining buzilishi natijasida organizmda surunkali yog'lar yig'ila boshlaydi. Inson ozganda uning tanasidagi yog' hujayralari kamayadi. Faqatgina inson ozganda insonning tanasidagi yog' hujayralari kamaymaydi. Uning ichidagi yog'ni miqdorigina kamayadi xolos. Yana bir marta tushuntirib beraman, qaranglar. Mana aytaylik. 180 kilogrammli odam. Mana shu odamni tanasida aytaylik. 40 millionta yog' hujayralari bo'lishi kerak. Ozgan paytda mana shu 40 millionta yog' hujayralari kamaymaydi. Faqat buni ichidagi, hujayrani ichidagi yog' biroz kamayadi. Chunki tanani ichiga qo'ngan, tanani ichida jon so'rab turgan bu yog' hujayralari o'lim yo'lini tanlamaydi. Yashab qolish uchun kurashadi endi yog' hujayralari. Faqatgina yog'siz ovqat yeyish, parhez qilish mana shu ko'p mana yog' hujayralarini. Yana yog' ber, men yashamay qolaman deyishga sabab bo'ladi. Chunki bu yog' hujayrasini o'zi ham yashab qolish uchun harakat qilishni boshlaydi. Yog' hujayrasini asosiy organizmda qiladigan vazifasi organizmga qayerdandir energiya kelmay qolsa, ovqat kelmay qolsa, shu ichidagi yog' bilan ta'minlashga asoslangan. Hurmatli o'zini ustida ishlayotgan go'zal va latofatli ayollar. Semizlik bu kasallik. Ammo uni davosi bor. Bugungi darsimizda mana shu inson ongida bo'layotgan qusurlar, unsurlar, hayotdagi azobli voqealarga munosabati va uni yenga olmayman deb katta stresslarga tushishi oqibatida modda almashinuvi tubdan buzilib ketishi mumkin ekanligini tushunib yetdinglar. Bu qayta tiklanmas modda almashinuviga aylanishi mumkin. Semizlikni og'ir ko'rinishiga aylanishi mumkin. Shu darajaga yetib bormaslikni bitta yo'li bor. Fikrlarni to'g'rilaymiz, ruhiy buzilishlarni to'g'rilaymiz va sizning tanangizda
мода алмашынуы нормал халатка келеди. Грилин ва лептин деп номланган организмны нормал овқатланыш тартибини ушлаб турадиган назоратчи гормонлар өз фаолиятини тиклайди. Бунинг учун hayotda zavqlanadigan, o'z o'rningizni topgan, stresslarga chidamliligingiz, bardoshligingizni, yechim topishingizni topgan ruhiyatga aylanishingiz kerak. Bu haqda keyingi saboqimizda.